Effektu studiyasida Davron Hasanov, assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov ishdan olindimi? Ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov ishdan olingani haqida xabarlar tarqalmoqda. Effektuz manbasi ma'lumotiga ko'ra, hozircha Bobolov lavozimida qolmoqda. Rasmiy manbalar ham hokimning iste'fosini hozircha tasdiqlashmayapti. Lekin boshqa manbalar Bobolov o'rniga Toshkent shahar prokurori Ulug'bek Qosimov hokim bo'lganini aytishmoqda. Oktyabrda ham Bobolovning ishdan olinishi, uning o'rniga yangi nomzod tanlanayotgani bois ushbu masala ozroq cho'zilayotgani haqida xabarlar tarqalgandi. Lekin bu xabar tasdiqlanmagan bo'lib, hokim shundan keyin ham o'z faoliyatini davom ettirdi. Ma'lumot o'rnida Surxondaryo viloyat hokimi To'ra Bobolovga nisbatan sentyabrda prezident qarori bilan o'z faoliyatini davlat siyosati va amalga oshirilayotgan islohotlarga mos ravishda tashkil etmagani, hokimlarga qo'yiladigan talablarga rioya etmasdan majlis qatnashchilarini haqorat qilganligi va bu bilan keng jamoatchilikning noroziligiga sabab bo'lgani uchun jarima jazosi qo'llangandi. Avgust oyining 2-yarmida ijtimoiy tarmoqlarda Surxondaryo viloyat hokimi To'ra Bobolovning Angor tumani prokurorini haqorat qilgani aytilgan audio yozuv tarqalgan. Unda hokim prokurorga vazifalarini bajarmagani, qolaversa tashkilotlarga nisbatan jinoyat ishi ochgani uchun tanbih bergan. Viloyat hokimligi mazkur yig'ilish tanqidiy ruhda o'tganligi sababli viloyat hokimi asabiy ruhda gapirishga majbur bo'lganini ma'lum qilgandi. Qo'rqasan, prokurorning orqangni boylab yurdi sening. Buning shu endi sening. Men to'g'ri tushunaman seni. Prokuror tomoshabin bo'ldirdi. Eshityaptimi? Ha, eshityaptim. Turqani ber. Assalomu alaykum, ko'rarmiz. Nima yordam beraysan tumanda turqani? Sen prokurorsan, sektor rahbarisan. Birorta shu yordam bermasan, bilib qo'y. Hamma sohabacha yordam beraman. Tashkilotlarni chaqirib, bezovta qilib kelishyapsan. Tashkilotlarni chaqirganim yo'q man, turabdi. Shuni man ko'rsatganim yo'q jinoyat ishini. Davlatning pulini yegan uchun chaqirganman uni. Davlatning pulini yeganmi? Yeganmi? Yegan, topshiriq bo'ldi, qayta tekshiramiz, turabdi. Yeganmiz, qamoq qilishdimi? Qamoq qilsa, yemagan bo'lsa, javob ber. Tamam ben. Uyusun. Niye hotelime göre? Yavmet kımıza gitme. Sen ne diyorsun niye? Sen ne olsa ben sıkı bir adamım. Düşündün mü? Sen benim sağırma kıyım o sana koyayım. Yaptım. Asım Aysun. Doğruk bir cevap ver. Seni garip gittin mi? Cevap verme Aysun. Geçme kıl gittin mi? Cevap ver. Cevap ver. Assalomu alaykum, bu nimani prokuror tili bir qarishdi. O nimani? Nima men qo'rqatyapsizlar, men tushunmadim. Angorni prokuror tili bir qarish. Meni qo'rqatyapsizlar men. Hozir men nimani to'g'rilashgan, masalasini qo'yaman hozir. Hozir o'y masalasini qo'yaman bu ahmoqni. Alaq beryapti bular. Hozir men muhokama qilayapman bu masalasi naqa ekspert naqa qishloq bo'lardi. Qanaqacha bo'lgan? Xavfsizlik bo'lib prokuror bo'lmoqda. Qo'rqqanligi tortiladi. Angor bo'yicha. General programı yapacağım. Kanal bu bunu hazır bugün. Ağzında şey yaptı. Ko'p o'tmay To'ra Bobolovning Qiziriq tumani hokimi va klaster rahbarini qo'pol ravishda tanqid qilgani aks etgan audio yozuv paydo bo'ldi. Bundan tashqari audioda Bobolov Surxon tongi gazetasini kerakli miqdorda obuna qila olmayotgan mutasaddilarga tanbih bergani eshitiladi. Obuna ixtiyoriy majburiy, tushundingmi? Ha, qo'rqmasdan bo'lsang. Ya shortchini xaltalarimga o'xshaytamas sen ham. Yo'q. Gapiram ko'r. Men xaltalarimdan kim bor hozir? Xaltaga qatashyapti. Ana Ilhom Boshirovich. Zafar. Assalomu alaykum, Tarabdich. Ha, siz o'g'il xaltalarimdan chiqamiz-da, o'g'il. Yig'ingda xaltalarim boshimda kasal. Hammasini yig'ing, tushuntirib bering nomlarga. Qarang, o'g'il, ko'p kitib qadamasdi. Shutnim turadi, chunki o'zgarishib ketadi hammasi shu bilan. Mana nazar ixtiyoriy majburiy shunday bo'ladi. Gapiraman go'r. Turadi, bu 3-4 ta qilmagan bo'lsa, gaplash bilan oxirga yetkazib qo'yaman. 5000 dan olib 1000 dan qilib qanday oxirga yetkazib qo'yasan? Gapirchim, bir bank yozurmasin bular. Ha? Boshqalar kesimni bilib olganmiz turadi, qilmaganlar bo'lmas. Shunday seni obuna bo'l. Kim kerak? Nima uchun qilmadin? Nima uchun bajarmadin deb aytalasanmi? Gaplashasanmi? Gaplashib bilmaysanmi? Gaplashaman, turib. Gaplashaman.
Azamaz alır, gülüş olan. Koy ya ben, koy. Gepin gütmeydi bunu koy. Korkasam, prokurorun arkayını böyle bir senin. Bunun şu yendi senin. Ben de orta süremem seni. Prokurorun tamoşa bin boğdur. Ya tamoşa bin kıtaşayım ben o balanı bilip koy. İşte yaptın mı? Ha işte yaptım. Bir adil balandı. Durkanı bir. Selamun aleyküm kardeşim. Ne bana verdin bir adil balandı Durkanı? Senin, ne bana sen, sen prokurorun arayın kamulaşın gerek. Lekin sektör rehberi sen. Bırak dışı yardım vermesen bilip koy. Ama sokağımın için yardım vereyim ben. Yardım yok. Prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umrzoqov Surxondaryo viloyat hokimiga qilgan haqoratlar uchun dakki bergan. Eslatib o'tamiz, To'ra Bobolov 2019-yilning mayida Surxondaryoga hokim etib tayinlangan. Surxonni qarib 4 yil davomida boshqargan hokim 1970-yil Angor tumanida tug'ilgan. 1992-yilda Toshkent Davlat Iqtisodiyot universitetini tamomlagan. 1994-yildan 2003-yilgacha davlat mulkini boshqarish va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash davlat qo'mitasi Surxondaryo viloyati boshqarmasida turli lavozimlarda ishlagan. 2003-2004-yillarda Surxondaryo viloyati tovar ishlab chiqaruvchilar va tadbirkorlar palatasi raisi. 2004-2016-yillarda Savdo-sanoat palatasi Surxondaryo viloyati hududiy boshqarmasi boshlig'i. 2016-2017-yillarda Surxondaryo viloyati hokimligi hududlarni kompleks rivojlantirish yig'ma boshqarmasi boshlig'i bo'lgan. 2017-yildan 2019-yil apreliga qadar Surxondaryo viloyati hokimining iqtisodiyot va tadbirkorlik masalalari bo'yicha birinchi o'rinbosari edi. 2019-yil 1-may kuni To'ra Bobolov viloyat hokimi etib tasdiqlangandi. Ungacha Surxondaryo viloyati hokimi sifatida faoliyat ko'rsatib kelgan Bahodir Po'latov ishdan olinib, uning o'rniga Bobolov vaqtincha rahbar etib tayinlangan. Keyinchalik u 2020-yil yanvarida hokim lavozimiga rasman tasdiqlangan.